musofir yurtda ham kim nimani izlasa albatta topadi. Men o'zim izlaganimdan ortig'ini ham topdim. Hayotim davomida izlagan sokinlikni pulga sotib olib bo'lmas his va tug'yon, chidam, sabr, xudoning har bir kuniga ko'nishni ham topdim. Hammani yo'qotib, qadriga yetar hisni tuydim yurakdan. Mening bolalik yillarim yetar yetmas oilada o'tdi. Buni avvallari nochorlik derdim. Endi boylik deb o'ylayman. Hayotda hech qachon biz xohlagan narsa bo'lmaydi. Hozir nimaiki yuz bersa-da, taqdirdan deb qabul qilaman. Musofirlik, xastalik mening qismatim edi. Musofirlikda eng og'ir kechinma va azob bu sog'inch. Qondirmas bo'lmas chanqoqdan bu his. Yurakni to'tong qadar anordek ezg'ilaydi. Kun bo'yi qirmizi qondek tomchi, tomchi, tomchi bo'lib tomib oshkor etadi. Ba'zan to'yib, sharob ichking, hech kim yo'q joyda bor ovozda baqirib yig'laging keladi ham. Bunday payt o'zimni chalg'ita olaman. She'r yozaman, musiqa eshitaman. Qaysi bir musofir qo'ng'iroq qilib bitmas tuganmas dardini aytganda, o'z kunimga shukr qilaman. Mening kunim boshqalarning kunidan ko'ra yaxshiroqdek ko'rinadi. Lekin musofirning dardlari bitta. Sabr.